Shuncha g'amlar ko'rganing yetar. Kulishingni xohlayman ona. Duo qilib, omadlar tilab turishingni xohlayman ona. Armonlaring qalbingdan terib, quvonchlarga qo'lingni berib, qizim shu deb ko'ksingni kerib yurishingni xohlayman ona. Men o'zimni osmon demasman, duo qilsang pandlar yemasman. Sen bo'lmasang hech kim emasman, bilishingni xohlayman ona. Men nomingni alqagan oqshom, agar shunday berilsa maqom, eng mehribon ona degan nom olishingni xohlayman ona. Dardlaringiz to'kib soching yayrasin dil, armonlarga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadiya etdi qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar. Ko'rib qo'ysin ko'ksim turtgan shum tanishlar, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'kni tutib ketar edi nidoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz. Ijobatin topib barcha duoyingiz, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Endi guldek kulib tursin yuzlaringiz, nurlar sochib yashnasin juft ko'zlaringiz. Xizmat qilar sizga o'g'il qizlaringiz,
yaxshi kunlar mana keldi onam. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Assalomu alaykum. Aziz xonadonning aziz mehmonlari. Bugun mana qutlug' xonadonlarga ezgu niyat bilan tashrif buyurdik. Tashrifimiz boisi sizlarni ardog'inglarda bo'lgan, izzat hurmatga loyiq bo'lgan, e'tirofga, e'tiborga loyiq bo'lgan onajonimiz Salomatxon opani 53 yoshlarida muborakbod etish uchun farzandlari nomidan, juft halollar nomidan tashrif buyurdik. Sizlar aziz mehmonlar. Salomatxon bilan sizni 53 yoshingizdan muborakbod etamiz. Bugungi Allohning chiroyli kunida jon jigarlaringiz bilan qutlug' xonadoningizga yig'ilibsizlar. Allohning o'tirgan o'yinlarini yo'qolmasin. Qatorlardan xato bo'lmaylar. Farzandlarni baxt bilan yaxshi kunlarni birgalikda ko'ringlar. Sizni farzandlaringiz nomidan tabriklaymiz va farzandlaringizdan zo'r sovg'amiz bor. Mana sovg'ani kutib olasizlar, marhamat. Federico Fellini, Aide, Oscaretti, Bagini, Somna, Cuckoo. Federico Fellini, Aide, Oscaretti, Bagini, Martinez, Dolce, Claudio, Roncatelli. Ой, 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 да, черные глаза, ой, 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 да. Хочу к тебе подкатить, но маловероятно. Все внутри меня горит, ну-ка, бармен, повтори. Ой, бы сейчас, но с тобой не болит. Я Федерико Феллини, Аиде, Острый Багини, словно кукла-барби на витрине хочет главную роль в картине. Я Федерико Феллини, Аиде, Острый Багини, словно кукла-барби на витрине. Будь моей, Salomatxon opa, shuhratingiz muborak bo'lsin. Allohga banda, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kungiz muborak bo'lsin. Dunyo turguncha turing opajon. Sizni musofirlik tuyulgan juft halolingiz, farzandlaringiz chiroyli sovg'alar bilan, sog'inchli salomlar bilan bizni sizga yo'lladi. Allohim ularni o'zi panohida asrasin. Topganlarga baraka bersin. Sizga farzandlaringiz nomidan samimiy, chin dildan, qalbidan chiqqan savollarni yetkazamiz opajon. Assalomu alaykum onajonim. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim umringiz ulug' bo'lsin. Doimo baxtimizga sog' bo'lib yuring dadam bilan. Ilohim kelgusi yilga Allohning baytida mehmon bo'lishni nasib qilsin. Sizni juda qattiq yaxshi ko'raman. Baxtimga doimo sog' bo'ling. Ilohim dard ko'rmang. 100 yoshlarga kirganingizda ham 18 yoshdek chiroyli bo'lib kulib, hayotdan zavqlanib yashang onajonim. Bu tabrik turmush o'rtog'ingiz Botir Xo'jayev Murodjon aka, katta farzandingiz Mirolimjon, kenjatoyingiz Murodjonlarning nomidan arzimas sovg'amiz deb qabul qilasiz onajonim.
Siz shunaqa chiroyli sovg'alarni ravo ko'rgan farzandlaringizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Qarang, xursand bo'lyapsiz opa. Bu sovg'alar ichida eng oddiysi bo'lsin. Keyingi yillarga o'zlarini niyat qilgandek dadasi to'ylarni hajga yuborish vaqtiga muyassar bo'lishsin farzandlaringiz. Qosh ko'zlari boshqacha onam, gap so'zlari boshqacha onam. Boshqalarga o'xshamaydi hech, boshqalardan boshqacha onam. Bildirmaydi qayg'ularini, dildagi dard tuyg'ularini, o'xshashi yo'q kulgularini, boshqalardan boshqacha onam. Bog' yaratib qurigan ko'ldan, olov yoqar bir tutam kuldan. Iforini topmadim guldan, boshqalardan boshqacha onam. Yuragimdan olib dardimni, tushunadi ko'ngil qalbimni, kechiradi hamma aybimni, boshqalardan boshqacha onam. Hayotimda bir o'zi ma'no, oy-yu quyosh yerdayin panho, ona so'zi bir xildir, ammo boshqalardan boshqacha onam. Hamma onalardan ham go'zal, hamma onalardan ham mehribon, samimiy deb siz bilan faxrlangan farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling opajon. Yoningizda turgan hamma jigarlaringiz ham Allohning panohida asrasin. Bayram hammalarga muborak bo'lsin. Mana qaynoq yozga ham qadam qo'ydik. Bugun 3-kuni yoz tafti qalbimizni yanada bir-birimizga bo'lgan muhabbat bilan to'ldirsin. Bayramlar muborak bo'lsin. Endi bayramlarga hammani taklif qilamiz. Marhamat. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrardi xiroj. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy farishtadek yoyib qirq quloch, davralardek yoyib qirq quloch, davralardek o'ynasin onam. Bolam deb ular fidoyi boshimdagi toj, kuy alanga. Opajonlar, hammalarga bayram muborak bo'lsin. Agar siz demasanglar kelarman, berib qo'yib maylimi? Jinda isim bo'ladi, maylimi? Kelinglar. Ay xorva haqida boramiz. Xonadonni shukrona kunlari sharofati bilan hammamizni qalbimizga quvonch niyati. Ilohim opajon xonadoningizda yaxshi kunlar bo'lsin. Jon jigarlar bilan sog' bo'linglar. Mana musofir yurgan boshingiz, farzandlaringiz hamma musofir yurgan yurtdoshlarimiz oilam deb, tirikchilik deb, ota-ona mehridan, farzandlar yorg'asidan uzoqda berishdi. Ilohim ularni Alloh o'zi panohida asrasin. Umr ko'z va qoshning orasi, yurtda qolgan yurak porasi. Yo'qdir balki o'zga chorasi, Rossiyaga ketgan dadalar. Qolay deya doim yurib, sekin yurmas, yurar yugurib, pulni yerdan olmas supurib, Rossiyaga ketgan dadalar. Telefonda yolg'ondan kular, yolg'iz qolsa sochlarim yillar, urushlarsiz frontda ular, Rossiyaga ketgan dadalar. Goho qattiq nonni tishlaydi, kecha kunduz demay ishlaydi, sovuq vagonlarda qishlaydi, Rossiyaga ketgan dadalar. Izg'irinni ko'zga ilishmas, xiyonatni istab qilishmas, xotirjamlik rangini bilishmas, Rossiyaga ketgan dadalar. Bilmas qo'yin olaligini, ko'rmas ipak tolaligini, bolasining bolaligini, Rossiyaga ketgan dadalar. Ayoliga sog'indim demas, faqat tushda pushaymon emas, xursandligi haqiqat emas, Rossiyaga ketgan dadalar. Mehr bering turmasdan koyib, hayol bilan ketmasin toyib, qolar u ham bir kuni boyib, Rossiyaga ketgan dadalar. Sog'inchlari aslida quloch, gohida to'q, goho qorni och, taqdirda ber, yo'q o'zga iloj, Rossiyaga ketgan dadalar.
tushda onasini quchadi, yuragidan tog'lar ko'chadi, har bir tushda uyi ko'chadi. Rossiyaga ketgan dadalar taqiq qilar jonini xatar, yaxshiman deb yozadi xabar, ketmayman der kelsa har safar. Rossiyaga ketgan dadalar ayollar doim sizlar band, o'zi qoriyib sizga faqat kim onam der, kim esa farzand. Rossiyaga ketgan dadalar yurtni eslab somsalar yopar, ne qilsa ham halol rizq topar, suratlarni pinhona o'par. Rossiyaga ketgan dadalar duo qiling sog' bo'lsin jonim, siz deb kezar chiqar dunyoni, nafsi kabi haloldir noni. Rossiyaga ketgan dadalar haq qo'llasin qiynalgan paytlar, siz uchun bu yozilgan paytlar, inshaalloh salomat qaytar. Rossiyaga ketgan dadalar ko'ring farzandingiz bo'yini, boshi bo'ling ular to'yini, bo'ldi challang sog'inch kuyini. Rossiyaga ketmang dadalar daraxt bo'ldi nihol sadalar, unutildi qancha va'dalar, intiq kutar yo'l qarab ko'zlar, qayta qoling endi dadalar. Allohim hamma musofir etgan jon jigarlarimizni, farzandlarimizni panohida asrasin, topganlari yaxshilik kunlarga, farzandlarini baxtli kunlarga nasib qilsin. Opajon Shukrona Ko'zayar bugun muborak bo'lsin. Xushvaqt bo'ling. Opajon shunaqa chiroyli sovg'alarni kutdingizmi? Kutilmaganda siz chiroyli sovg'alarni yana farzandlaringiz ilinibdi. Alloh o'zi qo'llasin ularni. Endi opamizni tarbiyalash joylariga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz opamni Orsijonlarga so'z beramiz. Kelinglar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Avvalo sizga xonadonga sizlar mana degan vositani salomat qoldi. Yaxshilar. Rahmatingiz ummat qilgan bilan Murodjon bilan qo'shaqaring, farzandlaringiz rohatini kamolini ko'ring. Musofirlikda nimaki niyatda yurishgan bo'lsa, niyatiga yetsin farzandlaringiz. Ularni rohatini yaralar ko'ring. Ularni rohatini ko'ring. Umra har safarlarga olib borishlikka qodir qilib qo'ysin zurriyatlarini. Assalomu alaykum, omon sog' borib salomat. Qo'ynilari, kunlarga to'lib, halolliklar rizqlantirib, sog' salomat diydor ko'rishni xush kelsinlar hammanglar. Hamisha qo'shaqaring Murodjon. Assalomu alaykum, shifoxonaga bo'lgan aziz mehmonlar. Mana bugun biz tanishdik, bebocha to'yda turibman. Men mana shu sinimga hamisha uzoq sabrik, doimo bolalarim rohatini ko'rsin. Shu Rossiyada yurgan ikkita o'g'il, mana shu xo'jayinini hamisha o'z panohida asrasin, omadini bersin, hamisha oshini olish qilsin. Mana shu sinim hamisha shu xo'jayin bilan birgalikda mana shu bolalarning rohatini ko'rsin. Doimo tan joyi sog' bo'lsin degan. Assalomu alaykum aziz oftobjonlar, opajonlar. Jonimizdan aziz bo'lgan singlim salomatxon. Tan joningiz sog' bo'lsin, qo'yashlar. Ko'ring, yuzga kiring. Xatolardan xato bo'lgan inson salomat, lekin dastur atrofda Alloh yana qayta hammalarini diydorlashtirsin. Shunday to'plashimiz sabablari bo'lmish. Hammalarni to'plashtirib qo'ygan xo'jayingiz ikkala o'g'illarga ham Alloh tan joylarini sog' qilsin, omadlarini bersin. Nimaga niyatlar qilsa, niyatlariga yetsin. Hamma o'g'il qizlar ham kelib qo'shganlardan qo'sha qarisin, o'zlaridan ko'payib, serfarzand, serdarlat bo'lsin. Yana qayta tabriklayman, yuzga keling, tan joyingiz sog' bo'lsin. Marhamat, musiqa taqdim Thank you.
hammanglarga bugungi bayramni yana ko'tarinki kayfiyat bilan davom ettirish uchun ayiq polvonlarga bir qator bo'lib turib olishlarini jilga turasizlar. To'ylar sizlarga bitta qiziqarli o'yin taklif qilaman. Juft bo'lib turib olasizlar, lekin 3 juft bo'lasizlar ekan, marhamat qilib to'pimizni taqdim qilamiz. Mana ortda bo'lganlar. Mana ishlamasa chiqami? Siz yanındagi qiz bilan ikkovi yashab kerak. Juft bo'lasizlar, bir-biriga yetasizlar. Bir-biriga yetasizlar. Hammamiz yemaydi. Qo'shni bitta bering. Salomat qolmasingiz, zo'r sovg'a beramiz. Qani boshlaylik. 1 2 3. Birinchi o'rindagi bo'lgan Sadoqatxon bilan sigirimizni olqishlab qo'yamiz. Oshqo'sim masaqilarini mana bayramda ertadan nishonlab oldik. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Salomat xonapon, sizni yana bir bor tabriklaymiz bugungi ayyom bilan. Xonadoningizda qarang, qanday quvonchga to'lib ketdi. Jigarlar tashrifi, mana shu quvvat ayiqchalar jamoasini tashrifi hammasi siz uchun bugun kutilmagan chiroyli sovg'a bo'ldi. Hayotingizda bunaqa sovg'alar juda ko'p bo'lsin. Aziz onajonlar, opajonlar, bu yerda turganlar hammamiz onalik maqomidamiz. Mana chaqaloq ko'targan jajji kelinchaklarimizdan mana yosh ulug' onajonlarimizgacha hammanglar sog' bo'linglar. Onalar har qancha e'zozga, e'tiborga loyiqlar. Onajonim, meni suyganlarga yomon ko'rganga ham qilmayman tanam. Bir kam dunyosi deb kuymoq eringiz kifoya men uchun ona. Do'stlar kelib ketar cho'ntakka qarab, hech biri qo'ymaydi korimga yarab. Yetaman o'zgadan iltifot so'rab, mehringiz kifoya men uchun ona. Faqat sizda yo'qdir biror bir minnat. Bunchalar yaxshisiz, buncha ko'p himmat. Bolam deyishingiz dunyodan qimmat. Mehringiz kifoya men uchun ona. Soxta suhbatlardan qaqshaydi dilim. Ba'zida ko'ngilga sig'maydi qilim. Nomingiz aytganda yayraydi dilim. Mehringiz kifoya men uchun ona. Dunyo bir yonda-yu, siz bir tomonda. Bo'lsangiz bolangiz boshi osmonda. Yolg'onlar qarashgan ushbu zamonda. Mehringiz kifoya men uchun ona. Poyingiz o'paman ko'zlarimdan nam. Endi yoningizdan ketmayman bir dam. Kerakmas hech kimning e'tibori ham. Mehringiz kifoya men uchun ona. Mehringiz kifoya men uchun ona. Onajonlar sog' bo'linglar, hammanglar farzandlar baxtiga sog' bo'linglar. Hammamizga farzandlarga shunaqa mehr, oqibat, aldoda yurish nasib qilsin. Shukrona ko'z muborak bo'lsin opajon. Yana endi tabrik uchun so'z beramiz. Gapirib qo'ying. Xush kelibsizlar, hammanglar. Hammanglar sog' bo'lsin. Ovsinlar, opalar, qarindoshlar, Sizning salomatligingizga xushlar bilan xushxabarsin. Farzandlarni baxtli tomonini ko'rsin. Qo'sha-qo'sha nevara chevalar ko'rlarda hojatda bo'lib o'tirishga Alloh nasib ro'za aylasin. Bunaqa bo'lganlarni xonadoni hamisha obod bo'lib to'yxona bo'lsin. Qatorida xato bo'lmay yana shu kunlarga o'ynab kulib, yana shu bo'lgan kunlarda kun qilishlikka, damlarni shu o'tirishiga, jigarlar bilan o'tirishlikka Alloh nasib ro'za aylasin.
bolada hamisha bizlarni ko'rib to'ralarda o'tiringlar hamisha. Nima ko'ringlarda, nima kay maqsadlarga olib yetishsin, birlardan kam qilmasin. Ikki dunyo saodatiga erishsin. Hamisha tinchlikda, omonlikda Allohim yaxshilikda ko'rishsin. Tinch bo'linglar hammalar. Yana bir bor bo'lgan kuningiz bilan rahmat. Sog' bo'lsin, shukr. Onajonim, yoshlarni ko'pini ko'ring. Baxtimizga hamisha sog' bo'ling, dadam bilan shimizda turinglar. Sog' salomat bo'ling. Ilohim haj amal hojlarga borish nasib qilinglar. Baxtimga hamisha sog' bo'ling. Kelalar gapirsa, bitta gap bor. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, barcha ammamning jonilar sog' bo'lsin, hammalar. Ammajon, ilohim yanagi yili, ilohim umra safarlarga, katta haj safarlarga borishlikka Allohim shunaqa qilib chiroyli qilib kutib olishlikka nasib qilsin. Pochcham bilan qo'sha borib shu farzandlaringiz rohatini ko'ring ilohim. Bizni vaqtimizga ham sog' bo'ling. Rahmat, kam bo'lmanglar, rahmat. Rahmat yaxshilarga biz ham qo'shilamiz. Chin dildan, qalbdan aytilgan yaxshilar ijobat bo'lsin. Marhamat, hamma narsaga ayiq qo'llarimiz bilan birga.
Zappar beni kontavar dedi. Voy, Zohirshon yig'layapti, yotaversin. Opa endi farzandlaringizga duo qilib bering boshingizni sog'lari uchun. Boshagami ham, farzandlarim ham, jonjonlari sog' bo'lsin, omadlarini bersin, yaxshi ishlab kelsin. Nima niyat maqsadlari bo'lsa, barchasini amalga oshirsin Allohim. Meni baxtimga sog' salomat. Yaxshilik kunlarda didor ko'rsatsin Allohim. Yaxshi ishlab kelinglar, omadinglarni bersin. Yurtinglarda nima niyat maqsadinglar bo'lsa, hammasini amalga oshiraylik Allohim. Farzandlarim baxtini, kamolini, yaxshilik kunlarini ko'raylik. Cholim bilan qo'sha qaraylik. To'ylar qilaylik, doim to'ylarimizga kelib xizmatda bo'linglar ilohim. Hamma yaxshilik kunlarda xizmatda yuringlar, sargar, qanjoylar sog' bo'lsa sargar, katta rahmat. Yaxshilik kunlar bo'laversin. Rahmat. Bayramni ko'ngildagidek o'tkazinglar. Sizlar bilan onamga sovg'alar qilishayotganlar birga bo'ldik. Yana yaxshi kunlarda, chiroyli kunlarda. Kam bo'lmanglar. Rahmat.